ijtimoiy faol malika. O'sha davlat asoslarini yaxshi bilgan. Albatta, bir qaraganda u qahramon. Women's histories ayollarga oid tarix deyarli yozilmagan. Uddiburon va ilg'or xotin-qizlarimizning soni talaygina. Hindiston. Shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur qariyb 5 asr oldin bu zaminda katta bir saltanatga asos solgandi. Ammo Hind mulki fathidan ko'p o'tmay Bobur shoh vafot etadi. Toju taxti o'g'li Humoyinga, qalami esa qizi Gulbadan begimga qoladi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulf Firdavs makon va jannat oshiyon bilan bog'liq bo'lgan voqealardan nimayiki bilsangiz yozing degan buyruq bo'lgandi. Podshohning amriga binoan nimayiki eshitgan va xotiramda qolgan bo'lsa qog'ozga tushirdim. Bobirda bir misra bor-da, Gulsevar. Yor o'ldirki sherga mayli bo'lsa deydi. Bobir ijodkor ayollarga bo'lgan shu nuqtasini ko'rsatadi. Endi mana shu narsa ro'yobga chiqib, uni qizi muarrix bo'ldi. Gulbadan begim shoira sifatida ham tanilgan, lekin bizga devonlari yetib kelmagan. Ma'lum bir she'rlarini, baytlari, misralari boshqa bir tarixiy manbalarda yozib qoldirilganligini misol sifatida ham keltirilgan. Gulbadan begim uch buyuk hukmdor. Otasi Bobur shoh, akasi Humoyun va jiyani Akbar shoh hukmronlik qilgan o'ta murakkab davrda umrguzaronlik qilgandi. Hazrati Firdavs makon bu foniy dunyodan boqiy dunyoga yo'l olganlarida bu haqir 8 yoshda edi. We know a fair amount about Gulbadan. So she was Babur. Biz Gulbadan haqida ko'p narsa bilamiz. U Boburning kenja qizi edi. Bobur 1526-yil Panipat jangida g'olib chiqib, Hindistonda o'rnashar ekan, Kobulda uning amrini kutayotgan barcha oila a'zolarini chaqirtiradi va Gulbadan butun boshli oilasi bilan birga Hindistonga keladi. O'shanda u 5-6 yoshlardagi kichkina qizaloq bo'lsa kerak. Ammo u bu hodisalarni juda yaxshi xotirlaydi. Bobur Hindistonda juda qisqa muddat podshohlik qiladi va vafot etadi. Keyin Humoyun taxtga o'tiradi. U taxtni boy bergan vaqtda butun boshli oila yana Kobulga qaytadi. Humoyun taxtini qaytarib oladi, ammo ko'p o'tmay vafot etadi. Humoyun Mirzo, mana bu orqamdagi purana qila, ya'ni qadimiy qala hovlisidagi kutubxona zinasidan yiqilib hayotdan ko'z yumadi. Gulbadan begim o'z akasining fojiali o'limi haqida yozganmi yo'qmi bu ma'lum emas. Chunki Humoyun nomidagi voqealar rivoji Humoyun Mirzoning o'limidan 4 yil oldin 1552-yilga kelib uzilib qolgan. Humoyundan keyin uning o'g'li Akbar taxtga chiqadi. Gulbadan begim jiyani Akbar shohning yaqin maslahatgo'yiga aylanadi. Undan kelgan farmon oliyga itoat qilib, xotiralarini qog'ozga tushirarkan, o'z hayotini ham qalamga olganda. It is an extraordinary work. Va bu misli ko'rilmagan ish edi. O'sha davrda u haramdagi hodisalar haqida yozgan yagona ayol bo'lgan. Gulbadan haram ichkarisiga ko'z tashlashimizga imkoniyat yaratadi va biz u yerdagi hayot tasavvur qilganimizdan mutlaq farqli ekanini ko'ramiz. Haram ayollari bir xonada qamalib o'tirishmagan, muntazam safar qilishgan, ba'zan hayotlari xatar ostida qolgan, jang maydonlarida bo'lishgan, hatto asir tushishgan, ayrimlari esa bu talotoplarda vafot etishgan. Xullas, Gulbadan yozmagunga qadar biz haram borasida hech narsa bilmaganmiz. Gulbadan begimni o'sha Humoyunnoma asari orqali biz o'sha davrdagi urf-odatlaridan, ayollarni hatto deylik oddiy bezagidagi bir halqasidan boshlab kiyim kechaklari, ularning muomalalari, marosimlar, etnografik asar ham deyishimiz mumkin-da. Va o'sha marosimlarda ayollar qanday o'tirishi, kim qayerda to'da o'tiradi, kim poygakda o'tiradi.
yoki deylik, bir-biriga ayollarda ham o'zining ichki zarbalari bo'ladi. Mana shu zarbalarda ruhiy siniqliklarini Humoyinnomada u juda chiroyli mahorat bilan tasvirlagan. Haramda Bibi Muborakaning hurmatini joyiga qo'yishar edi. Chunki u Boburdan farzand ko'rmagan edi. Ayniqsa Dildor og'acha begim unga nisbatan rashk o'tini sochib turardi. Bu qiz otasini uslubini saqladi. Hozir ham Boburshunoslar Boburdagi ma'lum bir faktlarni Humoyinnomani o'qib tamsil qilishadi, dalillashadi. Mana masalan deylik, Bobur aytadiki, Bog'ir Navruziydan o'sha onasiga bir chiroyli joy sotib olib, Ulug'bek qabilalaridan dafn qiladi Bog'ir Navruziga. A biz endi Humoyinnomani o'qisak, u yerda yana dalil to'ldiriladi. U kitobida aytadiki, otam 1000 tanga tillo tangaga bog'dan joy sotib olgan dedi. Gulbadan qanchalik faol va tadbirkor ayol edi? She was very active and resourceful. Gulbadan begim nihoyatda faol va tadbirkor bo'lgan. Akbar shohga maslahatlar berib turgan. Bu ayollar saltanatni qurishda faol ishtirok qilishgan. Masalan, Gulbadan begim Humoyun podshoh bo'lganida Xonzoda begim uyushtirgan ziyofat haqida yozadi. O'shanda Samarqanddan juda ko'p kitoblar, qalamlar, sovutlar keltirilgandi. Nimaiki buyuklik ramzi hisoblangan bo'lsa, barchasi Gulbadan ziyofatning har bir tafsilotiga to'xtaladi. Unda erkaklar bilan bir qatorda ayollar ham ishtirok qilganlari, tortilgan taomlar va hatto qanday musiqa o'ynalganigacha tasvirlaydi. Bunda mana Temuriylar kimlar, mana bu bizning darajamiz, mana biz Hindistonga nimalarni amalga oshirish uchun keldik degan ma'no bor edi. This is what we have come to create in Hindustan. 16-asrning talotuplarga to'la bir davrida haj ziyoratini ado etgani ham Gulbadan begim qanchalar qat'iyatli bo'lganidan dalolatdir. 1568-yilda hajga jo'natiladi. Akbar shoh tomonidan hurmat bilan birga 1250 km masofani Akbar shoh birga piyoda bosadi deyishadi. Ammo Akbar nomaning muallifi Abul Fazilga ko'ra, o'sha payt Akbar shoh saroyda boshqa din vakillari bilan o'rtada muvozanat o'rnatishga urinayotgan bo'lib, haram ayollarini hajga yollash maqbul ish emas edi. But Gulbadan and Salima Sultan Begum ammo Gulbadan va Akbarning xotinlaridan biri Salima Sultan Begum oyoq tirab turib olishadi. Akbar shoh hech qachon haramidagi ayollarning u ammasi bo'lsin, xotini bo'lsin rayini qaytarmagan. Biroz taraddudan so'ng u safarga rozilik beradi va juda katta mablag' ajratadi. Safar 7 yil davom etadi. Ular 3 yil muqaddas Makkada qolishadi. Biz ko'p tafsilotlarni bilmaymiz, chunki Gulbadan bu haqda yozmagan. Ammo boshqa manbalarda aytilishicha, ular Makka-i Mukarramada juda ko'p xayr-ehson qilishgan va bu misli ko'rilmagan shov-shuvga sabab bo'lgan. Minglab ziyoratchilar, tilanchilar sadaqa so'rash uchun Makkaga oqib borishgan. Chunki odamlar hech qachon bu qadar ko'p boylik, pul tarqatilganini ko'rishmagandi. Natijada Akbarga Makkadan 5 ta rasmiy maktub keladi va undan ayollarni ortga qaytarish so'raladi. Ular shaharda talo-to'pga sabab bo'lishayotgani va vaziyat bilan hisoblashib bo'lmay qolgani aytiladi. Mazkur holat bizga Gulbadanning qanchalar mustaqil, sarguzashtlarga layoqatli inson bo'lgani, Akbar esa o'zi istamasa ham bunga yo'l ochib berganini ko'rsatadi. But it shows us what kind of woman she was. Nima uchun bunday ayollar keyin sahnadan g'oyib bo'lishdi? Nima uchun ko'rinmay qolishdi? I don't think they ever actually Men ularning faoliyati ortga chekindi demagan bo'lardim. Bu ishlar davom etdi, ammo Bobur davridagi kabi ochiq e'tirof etilmaydigan bo'ldi. Aslida haram nafaqat yopilib qoldi, u haqda hatto gapirish ham man etildi. Sabablardan biri Akbar juda ko'p rajput ayollariga uylangani va saroyda rajput ayonlar soni ham ortgani deyiladi. Ular haramga parda tortish g'oyalari bilan chiqa boshlashadi. Chunki rajputlar o'z ayollarini parda ortida saqlashgan. Xullas, bu ikki madaniyat qorishdi va vaziyat shu darajaga yetdiki, ayollarga tortilgan parda borgan sari qalinlashib, orqasidagilar ko'rinmay qoldi. Ammo keyin, ayniqsa Shohjahon davrida haramdan yana parda ko'tarilganini ko'ramiz.
Shohjahonning qizlari Rushanara begim, Jahonara begimlar sahnada paydo bo'lishadi. Ilmli, zukko, yuksaklarga ko'z tikkan ayollar. Jahonara begim islomiy davlatlarda ham o'sha mutaassiblikning boshlanishi bilan ham bog'liq bo'lsa kerak. Mana birgina mana shu Zebi Nisoni taqdirini ko'rishimiz mumkin. Yana bunday ayollar juda ko'p. Yoki mana uzoqqa ham bormaylikda Nodira begimni fojiasiga nazar tashlaydigan bo'lsak, Nodira begimning fojiasi uni o'sha qatl etilishini o'zi qanchalar bir jaholatning bir namunasi deb aytishimiz mumkin-da. Asrlar o'sha bu ayollar nafaqat parda ortida yashirildi. Ularning nomlari tarix darsliklaridan ham tushirib qoldirildi. Ular bilan bog'liq haqiqatlar esa rivoyatlarga aylandi. Women's histories are not really written. Ayollar tarixi deyarli yozilmagan. Tarix aslida erkaklar tarixi. Bu musulmonlarning muammosi emas. Hindistonga xos muammo ham emas, balki global voqelik. Tarix yoza boshlaganimizdan beri unda erkaklar hikoyalari aks etadi. Ayollarni doim unutganmiz. Ular u qadar muhim hisoblanmagan. Men na maktabda paytim va Navoiyga yetarkanman, Temuriy ayollar haqida eshitmaganman. Qudratli podshohlar haqida gapirilgan, ammo ayollar hech tilga olinmagan. Bu qudratli podshohlar ayollar sharafiga bunyod etgan binolar esa hamon qad rostlab turibdi. Agrada muhabbat ramzi Toj Mahal. Timuriylar boshkenti bo'lgan Samarqandda esa Bibi xonim madrasasi. Ammo bugun madrasa hovlisida kezayotgan avlod o'z ajdodlari haqida qanchalar biladi? Bilmayman. Ko'pini bilmayman, chunki bizni paytimizda bu chuqur o'rgatilmagan. Bilganim shu Bibi xonim. Masalan, ularni bilish, o'rganish nimasi bilan bo'lgan? Ayol boshi bilan shuncha bir tarix iz qoldirgan. Shu darajaga yetish uchun ham qancha mehnat, qancha ilm talab etiladi, misol. Endi ko'proq bilishni istardingiz? Albatta. O'zimiz shu yerda yashab, shu yurtda yashaganimizdan keyin albatta bu tarixiy obidalarimiz, ularni tarixi haqida albatta biz to'liq ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak, bilishimiz kerak. Ularni misol uchun to'g'risi kiyimlari qanaqa kiyim kiyganliklari yoki qanaqa ishlar qilgani shular haqida bilish xohlardim. Umuman yaxshi to'liq ma'lumotga ega bo'lishni istardim. Bugunchi. Bugun bormi Gulbadan begim, Xonzoda begim va Eson Davlat begim kabi davlatlar tarixini bitishga qodir ayollar. Londonda men o'zbekistonlik jamoatchi faol Aziza Umarova bilan suhbatlashdim. Jamiyat ma'rifatli bo'lsa, inson fazilatlari qadrlansa, davlat o'zining odamlarini o'sishga qanaqadir ko'mak bersa, inson kapitali shakllantirilgandan keyin, ta'limimizning sifati oshgandan keyin, aynan shu ulkalarda ayol yuqori rahbarlik lavozimlarga ega bo'la oladi. Timuriy, Boburiy malikalarga o'xshagan ayollarga bugungi jamiyatlarda zarurat bormi? Zarurat bor. Va zarurat juda ham katta. Nazarimda uddiburon va ilg'or xotin-qizlarimizning soni talaygina. Lekin ularning iqtidoridan davlatimiz unumli foydalanyapti. Mana asrlar o'tgan sari ayollarimiz orasida siyosiy, ijtimoiy, ma'rifiy faollik susaygani kuzatiladi. Buning ortida qanday sabablar bor deb o'ylaysiz? Jamiyatimizda imkoniyat yo'q, chunki hech qanday ishonch ham yo'q ayollarga. Agar ayollarga imkoniyat berilsa, u albatta juda ham ajoyib rahbar bo'la oladi. Mana bugun siyosiy faol, siyosiy uyg'oq ayollar soni kamligi haqida gapiryapmiz. Bugun nima yetishmayapti? O'zimni misolimda aytadigan bo'lsam, bu juda ham qiyin. Ayol bo'lish oson emas. Chunki hali jamiyatimiz tayyor emas. Jamiyatimiz hali ayollarni qabul qila olmayapti. Muqaddas ayol sifatida, ona sifatida albatta qabul qiladi. Lekin ayol rahbar, ayol deputat, ayol hokim, ayol vazir. Bu hozirgi vaziyatda menimcha fantastika. Tarixda izini qoldira olgan deyarli har bir sarkardaning, mutafakkir yoki olimning ortida bir mehribon ayol turadi desak xato bo'lmas. U buvidir, onadir, farzanddir va yo yordir. O'z bobiri, Alisheri va yo
Timur dardida yongan ayol. Ona faqat o'tmishning, balki bugunning ham qahramoni. Oramizdagi ison davlat begimlar, xonzodalar va gulbadanlarni kashf qilish, ularni ardoqlash vaqti esa nafaqat yetgan, o'tib ham borayotgandek.